Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan Premierni 1.5 ming dollarlik navrotni ko'rib chiqamiz. Xo'p, Cobalt avtomobiliga qilingan bu ishlarni bitta-bitta addir navzor qilib berishlikka harakat qilamiz. Xo'p, bu avtomobilimizga ko'rsatilib, LED o'rnatilgan, tepalariga top bilet, dalnobrijniga, tumankasiga Zimmer LED o'rnatilgan. Orqa farasini ko'rdingizmi? Pisochni far o'rnatilgan. Buni ham bitta ko'rsatamiz, keyin salon qismiga o'tamiz. Pisochni faralar o'rnatib berilgan. Hamma shipkalari o'chirib berilgan. Orqa lavaboy, orqa yonginalari 100% tonirovkamizdan tonirovka qilib berilgan armalan plyonkalari bor. Oldi yoni, oldi lavaboyiga sonsizlashtirish plyonkalari yopishtirilgan. Lumar brendi ostidagi atirvani plyonkalarimiz yopishtirib berilgan. Xudo xolisi. Endi salon qismiga yetib keldik. Malibu 2 rul eksklyuzivni dizaynda anatomiya qilingan. O'rnatildi, cruise control ishlatib berildi, narigi tomoni polni TS monitoriga ulab ishlatib berilgan. Malibu 2 bar o'rnatildi, premier komplektatsiyada. Keyin bar bilan rulni polni podsvetkasi o'zi bilasiz, Malibuda oq bo'ladi, berizovga qilingan salonga emas. Oyoqlantirgi podsvetka qilingan hamda oynif kuchatilar yonmaydi ko'pdi, mana mashina ham yonadigan qilingan. Yonada yaqinlanishi bilan birgalikda polni salon xromirovani ham qilingan. Oynaf kuchatilari ko'rib turibsizlar. Avariyalik knopkalari, bar uchtalik knopkasi, mana bu fara regulyovkasi. Xo'p. TS monitorlar ham o'rnatib berildi. Sekin-sekin bitta obzor qilamiz. Malibu 2 anatomiya rul. Xo'p, cruise control ishlaydi. Mana shu 4 ta knopkasi cruise'ga ishlaydi. Orqa lepistoki bo'ladi, bilasizlar, ikkita. Tepa pas, tepasi dalni, pasi signalga ishlaydi. Bu yoq tomonda orqa lepistoklari orqasidagi. Monitor ovozini baland past qilib beradi. Oldi tomonida ham bor, shunaqa sahnat qilingan. Udobniroq bo'lish uchun yo'dan buyodan qilib berilgan. Kengisiga o'tkazadi, orqaga qaytaradi, SRS telefon ko'taradi, qo'yadi, bezuk qiladi. Polni ishlaydi, berizovi podsvetka qilib berilgan. O'rtada signalimiz ham ishlab turibdi. Ko'jalariga garantiya beriladi. Idealni chiqqan xolisi. Cobalt'ki muammosi o'rnatiladi Malibu rul. Xabaringiz bo'lsa agar. Malibu 2 bar premier komplektatsiyada o'rnatildi. Besprovodnoy zaryadkasi bor. Elektronik ruchka tormoz bor. Tormoz ostir tepa qismiga tortadi, pastki qismiga qo'yib yuboradi. Esdan chiqib qolgan holatlarda ruchkani tushirish ko'pincha bo'lishi mumkin. Chunki hamma ham elektronni ishlatmagan, qo'lga o'rgangan, yana bir xil umuman ishlatmaydi. Parkovkadan chiqarib, deylik, zadniy, neytralka yoki driver yoki elektronikka qo'yib, shunda gazni bossa, Malibu'daki o'zi qo'yib oladi avtomatikki. Chunki sizlar o'ylab turib, gazni bosib yurishga harakat qilayotganingiz uchun. Xo'p, bular ham ishlaydi. Paranda yozuvlar yurishini ham ko'rdinglar mana. Polni berizovi podsvetka qilinganini ham aytib o'tdik. Ruchkani knopkasi, paranda yozuvlari, uchtalik knopkasi xromirovni qilib berizovi podsvetka qilingan. Buni ham bitta yaqinidan ko'rsatib berishlikka harakat qilamiz. İkita chetdagi abagrif sedeni, o'rtaga bagaj. Bu ham ishlaydi. Bosib bagaj ochib beradi. Hammasi chotka qilib o'rnatilgan, shtekker, shtekker, shu kerakli bloklar hammasi o'rnatib qo'yilgan. Zazorlar ham o'shni keladi, unisiga garantiya beramiz shu yerda xolisi. Bar, rul. Undan keyin mejikar, buni ham aytib o'taylik, eng kerakli narsa signalizatsiya avtomobilimiz uchun 908 dominant o'rnatilganda Star stop bilan birga. Star stop, Vatan Star stop bilasizlar, hammaga ma'lum, mashhur, garantiya beriladi, narxiga stoit, muammo qilmaydigan Star stoplardan bittasi. Yo'lda qolib ketgandan ko'ra arzon Star stop qo'yib, pulidan qochmasdan mana shunaqa yaxshi sifatli narsa qo'yish kerak, muammosiz ishlaydi, uyering yurish kerak, xudo xolis. Bular aytib o'tdik. Xromirovni salon aytib o'tdik, hamma kuchatilar xrom qilingan mana. Center zamo avarinka anaqasi. Airbag'ga indikatori, ma'muriy klimatlar hammasi xromirovni qilib berilgan. Undan keyin TS CC3 monitor o'rnatib berilgan, orqa kamerasi bilan o'zining TS kamerasi Full HD zapis ham qiladi, fleshka qo'yilsa. IMEI-kadan o'tkazilgan, internetlar ham ishlaydi, SIM karta qo'ysa. Zadniyga urganimizda mana. Zadniyga ursa, rulni burganimizda monitor palasalari buriladi. Hammasi o'sha kanvaslar orqali ishlaydigan qilib o'rnatib berilgan. Xudo xolisi polni garantiya beriladi shu yuzaga. Esdan chiqib qolmadi. Xudo xolisi hamma xizmatini aytib o'tdik shu narxlanchida. Laminatsiya qilingan polni salon. Laminatsiyaga ham o'sha matbi plyonkalar, LG plyonkalar ishlatiladi. Unga ham garantiya beriladi, mushkli chiqadi.
tanirovka armalan ko'rdinglar de tashqaridan beton bo'lib turibdi. Mana ichkaridan ko'rinish. Bu yerda atirmanli plyonka bor, bu yerda armalan 100% plyonka bor. Mana o'zingiz uchun baho beraverasizlar. Endi orqa laboy sal to'yimliroq chunki o'zida o'sha kalonni kuydirilgan oyna chiqqa, sal qoramtirroq oyna ustidan urilgani uchun mana shunaqa to'yimliroq turadi. Xullas, qo'ldan kelgancha abzor qilib berdi u. Bar, rul, monitor, polni monitor ham ishlaydi, hammasi bor bu. Galaxy upravlenlari ham bo'ladi CC3da. YouTube-lar ishlaydi, SIM karta qo'ysa, boshqa payt Wi-Fi'dan ishlatsa ham bo'ladi. Monitor haqida ham ma'lumot beraylik. Polni o'sha Android tizimasi ishlaydi. Xohlagancha ishlatsanglar bo'ladi. Telegram yozsanglar bo'ladi, xohlasanglar Instagram, navigator nima bo'lsa, hamma funksiyalari ishlaydi, muammosiz ishlaydi. Ovoz chiqarish ham mushni. Hop, podsvetkalarni aytib o'tdik. Rul, bar, monitor, xrom knopkalar, Magicar, Starsup podsvetka, oldiga LED, orqasiga pesochni fari. Xudo xolisa, mana mana shunaqa xizmatlar kimgadir qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa, bemalol MaxTuning'ga murojaat qilasizlar. Alloh xodir qilguncha chiroyli qilib, ishlarni bitirib berishlikka harakat qilamiz. Bizani kuzatishda davom etinglar, bizdan uzoqlashmanglar. E'tibor uchun kattakon rahmat.